Allohga beminnat shukrona. Allohdan keyingi yaratuvchi bir qo'li bilan dunyoni, bir qo'li bilan beshikni tebratgan munis onajonlar, assalom. Erta kech qo'llari duodan bo'shamagan, yoshlar baxtini o'ylagan nuroniy otaxonlar, assalom. Mehrga, muhabbatga tashna yosh yigit qizlar, assalom. Juftining yonida bir suyanch tirgak, g'amni yo'liqtirmas hamisha sergak. Sevib sevilishga arzimoq uchun ayolga baxt berar haqiqiy erkak. Har lahza hurmatin joyiga qo'yar, yonidan ketmayin erkalab suyar, u doim mehribon, qalqon, jonkuyar, ayolga baxt berar haqiqiy erkak. Bemor bo'lganida yonida bedor, tabiblardan ko'proq joniga mador, xato qilganida bermayin ozor, ayolga baxt berar haqiqiy erkak. Ko'nglining eng aziz xonasi kabi asraydi onasi, singlisi kabi, tugamasdan aslo quvonchlar safi, ayolga baxt berar haqiqiy erkak.